Tuni bilan uxlay olmadim, qizim. Vaqt qanchalik tez o'tib ketganini o'ylab chiqdim. Xuddi kechagina dunyoga kelgandeksan. Qizalog'im meni. Sen bilan hayotni yangidan yashadik desam ham bo'ladi, qizim. Deyarli hamma narsani sen bilan ilk bor o'tdik. Aynan sen tufayli men ilk bora ona bo'ldim. Sen bilan haqiqiy baxt va cheksiz mehrni his qildim. Sen meni orzularimning eng go'zal ro'yobi bo'lding. Bugun esa singling uchun ham haqiqiy ibratsan. Beadad shukrlar bo'lsin, qizalog'im. Sen men uchun judayam qadrlisan. Bugun bolalik bilan uzil-kesil xayrlashyapsan, bolajonim. Hayotingni eng go'zal, eng mas'uliyatli bosqichiga, oilaviy hayotga qadam qo'yyapsan. Bugun sen kelinchaksan. Farzandini kelinlik maqomida ko'rish har bir onaning eng katta orzusi. Sen shunchalik go'zalsanki, qizim. Senga qarab ko'zim to'ymaydi, meni chiroyli qizim. Chin baxting muborak bo'lsin. Oq yo'l senga, bolajonim. Allohim hayot yo'lingizni doimo yorug' qilsin.